Qoq jeyish kerak. Uchtadanmi, to'rttadanmi jeb, shuni tugatish kerak oltin. Assalomu alaykum. Meni olmang, assalomu Ko'rma, alaykum. Tinchmi, aka-ukalar, подписчик lar. Mana bizni vaganda shunaqa bitta savol paydo bo'ldi. 30 ta tuxumni 5 kunda ichida toq yeb bitirish kerak. Bir kunga nechtadan to'g'ri keladi? Mana rosa o'ylab ko'rdim, o'zim topolmadim. Ey, ana Hasanboy ham topolmadi. Oybek ham topolmadi, Turg'un ham topolmadi. Tepadagi yana birov topolmadi. O'shani topish kerak. Topganga yaxshi sovg'amiz bor. Kim topib yozsa kommentariyaga, o'sha jamoa nomidan hammamizni ko'nglimizdan chiqargan sovg'amiz bor.